Assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsiz va o'z iqtidorlilar uchun ingliz tili noldan video darsliklarimning deyarli oxirgi qismi, ya'ni 33-chi emas, 34-chi darsiga ham xush kelibsiz azizlar. Va bugungi mana shu qisqagina darsimda men sizlarni ingliz tilidagi barcha zamonlar bilan tanishtirib o'tmoqchiman azizlar. Chunki ko'pchiligingiz qiynaladigan mavzulardan biri ham aynan mana shu. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Demak, umuman ingliz tilida mana shu zamonlarni o'rganishni boshlarkansiz, nimaga e'tibor berishingiz kerak? Birinchi navbatda azizlar, ingliz tilida zamonlar 16-ta, 20-nechtadir, 12-ta emas. Har qanday zamonlardagi kabi mantiqan olib qaraydigan bo'lsak ham, ingliz tilida ham zamonlar atigi 3-tagina. O'tgan zamon, hozirgi zamon va kelasi zamon boshqa zamon bo'lishi ham mumkin emas azizlar. Va biz mana shu sanab chiqaradigan zamonlar emas, balki zamonlar strukturasi hisoblanadi. Ya'ni ingliz tilida past, o'tgan, present, hozirgi, future, kelasi va simple, oddiy, continuous, davomi, perfect mukammal, ya'ni tarjima qilinadi. Va perfect continuous, mukammal davomi aspektlar bor. Xo'p, aspekt nima degani? Degan savolga javob shuki, aspekt bu aynan o'tgan zamonmi, hozirgi zamonmi, kelasi zamonmi, o'sha qaysi zamonda yoki qaysi bir zamonning aynan qaysi qismida, qay usulda, qay tariqa davomiymi yoki takroranmi yoki bir nuqtadami bajarilgan ish harakatini ifodalash uchun yoki umuman ish harakati qanday bajarilganligini ifodalash uchun ishlatiladigan, qo'llaniladigan bir aniqlovchi desak ham bo'ladi azizlar. Ya'ni misol uchun present simple zamonini oladigan bo'lsak, present hozirgi va simple oddiy deb tarjima qilinyapti. Lekin e'tibor bering, bularni tarjima qilmagan ma'qul. Okay? Harakat qiling, tarjima qilmasdan to'g'ri tushunib olishga. Okay? Ya'ni shunday qanday bo'lsa, shundayligicha tushunib olishga harakat qiling azizlar. Demak, present simple. Simple aspektlari ish harakati qachonki fakt bo'lsa, masalan deylik, quyosh sharqdan chiqadi. Bu doim shunaqa, bu fakt. Yoki masalan jadval bo'yicha ish ko'riladi, masalan haftada 3 kun ingliz tili bilan shug'ullanaman, bu jadvalga asoslanib bajariladigan ish harakati. Yoki takroriy, masalan har kuni ishga boramiz, o'qishga boramiz, yuzimizni yuvamiz, ovqat yeymiz, boshqa. Va mana shu ish harakatlari, mana shu 3 xil turdagi ish harakatlari aynan simple aspektida sodir bo'ladi. Takrorlanuvchi, jadvalga ko'ra va umumiy fakt bo'lgan, ya'ni general truth deb ataymiz biz bularni. Aynan mana shu simple aspektida sodir bo'ladi. Bu present bo'ladimi, future bo'ladimi, past bo'ladimi, buni aloqasi yo'q. Ya'ni bu aynan mana shu simple aspekti mana shu 3-ta zamonda mavjud. Keyingisi esa bizda continuous aspekt, ya'ni to continue degani bu davom etmoq degani. Demak, davom etadigan har qanday ish harakatlari, masalan deylik, men aynan hozir gapiryapman. Mana shuni ifodalab bera olishim uchun aynan continuous aspektini ishlataman. Buning har bir aspektning, har bir mana shu aspektning o'zini formulalari bor, ya'ni zamonlarga ko'ra o'zining formulalari bor. Agar siz mana shu 4-ta aspektdagi 3-ta zamonga, masalan 12-ta struktura bo'lyapti, mana shu formulalarni, strukturalarni yodlab olsangiz, hech qaysi zamonda hech qanday xatoga yo'l qo'ymaysiz azizlar. Demak, continuous, davomiy, demak men aynan hozir gapiryapman, shuni ifodalash uchun present continuous zamonini, zamon strukturasini ishlataman. Agar kecha mana shu vaqtda gapirayotganligimni aytmoqchi bo'lsam, ya'ni gapirayotgan bo'lganligimni aytmoqchi bo'lsam, unda past continuous, ya'ni
Siz iş harakati qachon sodir bo'lganligiga qarab zamonlarni o'zgartirishingiz mumkin va zamonning aynan qaysi qismida, qay shaklda ish harakati bajarilganligini ifodalamoqchi bo'lsangiz, o'sha holda aynan aspektni ishlatasiz sizlar. Xo'p, perfect nima unda? Ya'ni perfect umuman lug'atga qarasak, mukammal degan bir tarjimaga ega. Lekin maktablarda, o'quv markazlarida bizda ba'zi o'qituvchilar tugallangan, ba'zilari esa tugallanmagan deb tarjima qilib berishadi, to'g'rimi? Demak, e'tibor qiling, umuman mana shu perfect yoki perfect continuous aspektlari ikkita zamonni bog'lovchi aspekt hisoblanar ekan. Ya'ni perfect masalan deylik present perfect simple tense bo'ladigan bo'lsa, bu yerda ish harakati o'tgan zamonda sodir bo'ladi, lekin uning natijasi aynan hozir biz turgan nuqtada o'zini ko'rsatadi. Ya'ni misol uchun men Italiyaga borganman. Qachon borganman? Masalan, 2 yil oldin borganman. Demak, men Italiyaga borganman deb I went to Italy desam biroz xato bo'ladi. Chunki men bordim bo'lib qoladi. Ya'ni bu yerda to'g'ri kelmayapti. Va siz bu yerda, ya'ni aynan men Italiyaga borganman deganingizda, men Italiyaga borib qaytib kelganman. Ya'ni Italiyada bo'lganman deyapsiz. Va mana shu holatda siz I have been to Italy deyishingiz kerak bo'ladi. Aynan mana shu the present perfect simple tense-ni ishlatishingiz kerak bo'ladi. Mana shu strukturani ishlatishingiz bo'ladi. Va bunda siz ish harakatini o'tgan zamonda bajargansiz, lekin uning natijasi hozirda ekanligini ko'rasiz. Ya'ni siz 2 yil avval masalan qachondir, ya'ni mana shu nuqtagacha, hozirgacha hayotingizni oldingi qismida bir ish harakatini bajargansiz. Misol uchun Italiyaga borgansiz. Hozir esa siz u yerda emassiz. Siz bu yerdasiz. Va natija shuki, siz Italiyada bo'lgansiz. Tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. Continuous bo'lsa, ya'ni the present perfect continuous tense strukturasi, aynan hozir present bilan tushuntirib beraman. Qolganlar deyarli tushunarli bo'ladi menimcha. Bu yerda continuous bo'lganligi uchun, ya'ni perfect bo'lishiga qaramasdan, continuous bo'lganligi uchun bu yerda ham ish harakati albatta davom etishi shart azizlar. Ya'ni ish harakati demak o'tgan zamonda boshlanadi va hozirgacha yoki hozirdan biroz oldingacha davom etishi shart bo'ladi, chunki nomidan ham ko'rib turibmiz. Continuous. Ish harakati davomiy azizlar. Tushunarli deb umid qilaman. Va yana bir narsaga e'tibor berishingiz kerak bo'ladi azizlar. Ingliz tilida nisbat degan bir narsa bor. Active voice, passive voice. Ya'ni aniq nisbat va majhul nisbat. Ya'ni aniq nisbatda ish harakatini biz o'zimiz bajaramiz. Ya'ni masalan deylik, men bu kitobni yozdim. Ish harakatini kim bajardi? Men bajardim va men bu gapimda aniq aytayapman. Bu kitobni men yozdim deb. Lekin passive voice'da, ya'ni majhul nisbatda kitobni kim yozganligi bizga doim ham ma'lum bo'lavermaydi. Ya'ni bu kitob yozilgan, bu kitob 1999-yilda yozilgan shaklida gap aytishimiz mumkin va bu yerda ish harakati majhul bo'lganligi uchun kim tomonidan bajarilganligi ma'lum bo'lmaganligi uchun bu yerda struktura biroz o'zgaradi, gap tuzilish shakli biroz o'zgaradi. Umuman boshqacha shaklda qo'llashimiz kerak bo'ladi aspektlarni va bu active va passive voice strukturalari bir-biridan farq qiladi va umumiy hisobda, ya'ni e'tibor qaratsangiz, active voice'da bizda 12 struktura chiqdi. Passive voice'da eng ko'p ishlatiladigani, eng ko'p qo'llaniladigani aslida 8 lekin u yerda ham, ya'ni aynan mana shu active voice'da bor formulalarimiz bu yerda ham bor, ya'ni bu 24ga to'g'ri kelyapti. Undan tashqari ingliz tilida used to, ya'ni odatlar, ya'ni oldinlari qilgan, odatlangan biror bir ishni qilishga, lekin hozir qilmayotgan ish harakatlari
Uchun ishlatiladigan used to degan formula bor. Going to, ya'ni moqchiman deb aytganda ishlatiladigan formula bor. Undan tashqari about to formulasi ham bor. Bu ham moqchiman, ya'ni biron bir ishni qilishga shay bo'lib turganingizda ishlatiladigan bir formula, struktura hisoblanadi. Umuman olganda mana shunaqa 26, 27, 28 ta struktura kelib chiqadi va shu sababli o'quvchilardan ingliz tilida nechta zaman bor deganimizda mana shunaqa ajoyib bir raqamlarni berishadi. Lekin azizlar, siz unday qilmang. Atiga 3ta zaman bor, mantiqan o'ylab qarasak ham, o'tgan, hozirgi va kelasi. Qolganlari esa strukturalar. Qaysi zamonda, qay shaklda, qay tariqa, davomiymi, takroranmi? Bir zamonni ikkinchi zamonga ulabmi? Qanday ish harakati bajarilganligini ko'rsatib beradigan aspektlarimiz va ish harakati kim tomonidan bajarilgan yoki o'sha kim tomonidan bajarilganligini aytmasdan ishlatiladigan strukturalarimiz ham bor azizlar. Bularni sekin-sekin birgalikda o'rganib kelamiz. Hozir esa sizlar bilan xayrlashaman. O'ylaymanki, video darslikni foydali deb topdingiz. Shunday bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang azizlar. Keyingi darsimizda ko'rishguncha, omon bo'ling. Take care. Goodbye.